Mana o'rtoq, soat 10-gacha qilib bersang bo'ldi. Aborotdagi pulni olib chiqib beraman-da. Jon jigarim, ko'nglingni xotirjam qil. Oyinglarni onam deb katta bo'lgan o'rtog'ingman. Yokida xat hujjatini qilib bering Yo'q, jinnimisan? Men ham oyinglarni oyi deganman, o'rtoq. Bo'ldi, ko'nglingni xotirjam qil. Kenaye, men sizdan pul so'rab telefon qilmayapman. Menga o'g'lingizni qattaligini ayting deyapman. 2-3 kunda men yaxshiman deb SMS yozib qo'yadi. Men ham bilmayman. Onasi bo'lib turib siz qattaligini bilmasangiz kim biladi? Onangni. Amaki, xafa bo'lsangiz ham aytaman. O'g'lingiz bilan itni o'ligini qo'ysa, itni o'ligini tanlayman, tushundingizmi? It boqqaning yaxshi edi undan ko'ra. Chaqirilayotgan abonent apparati o'chirilgan yoki xizmat ko'rsatish doirasidan tashqarida. Iltimos, keyin Hay, iflos. Janozangni ham o'qittirmayman. Sani kafaningda ham mani haqqim bor. Qiyomatda so'rab olaman. Chaqirilayotgan abonent apparati o'chirilgan yoki xizmat ko'rsatish